yo'ling poylab ko'zlarim xumor. Bir telbaman, yuragim bemor. Ko'zlarimga tik boqib bir bor sevaman deb ayta olasanmi? Kelaman de bir umr kutay. Jonim degim, jonimni tutay. So'zlaringni qalbimla tinglay. Sevaman deb ayta olasanmi? O'chmasa hech yurakdan dog'ing, vujudingni titratsa oxing. Hech bo'lmasa sog'ingan chog'ing. Sevaman deb ayta olasanmi? Bir-birga to'qnashsa ko'zlar, hayajondan qizarsa yuzlar. Tillar qolib so'zlashsa dillar. Sevaman deb ayta olasanmi? Do'stu dushman bo'lsa yoningda, ishqing pinhon tutib qalbingda. Ikkalamiz yolg'iz qolganda sevaman deb ayta olasanmi? Yomg'ir yog'sa mayda-maydalab, tomchini tutgandek qo'lda avaylab, qulog'imga sekin pichirlab, sevaman deb ayta olasanmi? Sherlar kanali uchun maxsus maftuna ijro etdi.